gap yo'q. Oh. Mashinani qaranglar, turishini dana qilib qo'yibdi. Turishini. Gap yo'q. Aka puli nech pul endi buni? Qaranglar, ter qo'yibdi, nolga tilashib qo'zlariga do'stlar bemalol videorolikda jo'natib qo'yishinglar mumkin. Mana turishini qaranglar, Namangan avtomashina bozorida. Qaranglar, Impala futlarigacha qo'yib qo'yibdi. Gap yo'q. Ehe, endi bu o'rtoqlar, Jiguli'ni bitta ko'rmasanglar bo'lmaydi. Buni apshib keladi, qaranglar. Oynaklar ham knopka ekan-ku, ha? Tomonda Jiguli'larimiz qaranglar. Har xil 06, 01 ketaveradi o'rtoqlar mana. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz, Oybek jon, anchadan beri shu Jiguli'lar ko'rsatmay qo'ydingiz deganlar uchun mana o'rtoqlar sizlar uchun mana Jiguli qatoriga ham o'tdim o'rtoqlar. Jiguli'ni qaranglar. Yig'latib yuborishibdi akalarimiz o'zlari uchun chotka qilib tayyorlashgan ekan. Hozir buni videosini ham qildim. Mana bu tomonda ular o'rtoqlar 07lar ham injiqlari chiqibdi. U tomonda zo'rlar chiqqan. Xullas videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib turinglar. Video olsa bittadan like va kanalga mehmonlar obuna qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. I do'stlar, sizlarda ham mobodo shunga o'xshash sotiladigan mashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Onlayn reklama qilib beramiz. Juda ko'pchilik obunachilarimiz shu uyda o'tirgan holda avtomashinani shu Oybekjon shu kanalingizga qo'yib bering, sotib bering deb juda ko'pchilik iltimos qilishyapti. Qo'yib beryapmiz. Chiroyli qilib o'rtoqlar mana ishlarni bitirib beryapti. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. I do'stlar, Telegram kanal ham ochib qo'ydik. Unga ham o'tib obuna qilib qo'yinglar. Telegram kanalimizda shu bozorga chiqmagan mashinalarimiz va mana shu bugungi kunda sotilgan mashinalarimiz Telegram kanalimizda ham kuzatib, narx-navolar bilan batafsil tanishib chiqishinglar mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyatlagan holda bo'lsa, videolarimizni boshlayveramiz. Albatta, like bossangizdan chiqmasin. Bismillah deb o'rtoqlar, videomizni boshlayveramiz. Mana tomonda o'rtoqlar Jiguli so'ragan obunachilarimiz diqqatiga mana 07larimizni qaranglar, terib qo'yishibdi. Danaklaridan o'rtoqlar bitta ko'ringlar, sizlarga hozir batafsil ma'lumotlarni tanishtirib, ko'rsatib o'tib boraveramiz mana. Qaranglar, terib qo'yibdi 07lar shixvozlariga do'stlar bemalol videorolikda jo'natib qo'yishinglar mumkin. Mana turishini qaranglar, Namangan avtomashina bozorida. Xo'p, birinchi bo'lib mashinadan boshlaymiz. 2010 da degmaki yilini. 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, FAZ 2107 injektor motori aka. Injektor. Motor hali ochilmagan bo'lsa kerak-a? Yo, ochilgan. Ha, ochilgan. Qancha yurgan? 100 mingdan o'tgan. 100 mingdan o'tgan. Kraskasi. Kraskasi tomdan pasi asijit bo'lgan. Ha, asijit bo'lgan. Xo'p, bo'ldi do'stlar, mana ko'ringlarchi. Akalarimiz tindirib olib chiqishibdi mana Jiguli'ni qaranglar. Mana injektor motor 07 shixvozlariga mana jo'natib qo'yasizlar. Qaranglar, birorta chang, chang ham yo'q ekan. Ag'ishlarni ustiga chiqarib, mana balon yumshoq baloqlargacha qo'yib qo'yishgan. Xo'p, gazlargacha o'rnatib qo'yilgan. Shunkalar ham bo'lgan ekan do'stlar mana. Ko'ringlar, salonlarni ham o'rindiqlarimiz polni chotki holatda. Pioner kolonkalarimiz mana mana bu joylarni ham ko'ringlar. Chotki holatda turibdi ekan mashinamiz. Gap yo'q. Shixvozlari bo'lsa ko'rishinglar mumkin. Xo'p. Menimcha bu 80-tali shiklar gaz, ha? 80-tali o'rtoqlar mana temir gazlarigacha bor. Mana pollarni ham ko'ringlar. Pollari ham chotki holatda turibdi. Gap yo'q. Mana qiziqqanlarga akamizni bir emas, va shu cho'lasi ham bitta akadan ekan. Hozir qisqacha bularni ham ko'rib tanishib chiqaramiz. Elektrikasi absolyut bo'lgan ekan, lekin udar kaltak bo'lmagan aka. Almashgan detallari yo'q. Xo'p, nechi pul deyapsiz aka buni? 1.5 ming kami bor, ha? Faqat naqd sotamizmi buni? Ha, naqd sotamiz. Faqat naqd. Barter yo'qmi? Yo'q. Barter yo'q, faqat naqd puli borlar. Do'stlar, aloqaga chiqsa to'rdan tushadimi aka? Yo'q, to'rdan tushmaydi. To'r atrofda. To'r atrofida o'rtoqlar kelishtirib beramiz. To'rdan pastiga bitmaydi deyapti. O'sha to'r atrofida kelishilgan holatda hujjatda muammo kamchiligi yo'q, aka. Afarlar ham davom etsa bo'laveradi. Giralli ham bo'laveradi do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa mana telefon nomeri necha aka? 33 kodi bilan 216 07 07 raqam emas, 07 07. Gap yo'q. Xo'p, nargis necha aka? 2008 2008. Nargischi? 2007. Ha, 2008 2007 2010. Uchalasi ham sizdan, ha? Akamizda bir emas, uchta o'rtoqlar. Qaysi biri mana ma'qul kelsa mana aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Mana
Ko'rishlar mumkin, mana qaranglar. Gap yo'q. Mana motorni qaranglar, turishini cho'tki. Yumshoq balonlargacha qo'yib qo'yilgan. Mana buni ham salonlarni ko'ringlar o'rtoqlar. Mana eshiklar ochilib yopilishini ko'ringlar. Gap yo'q. Shunkalar bo'lgan bo'lsa mana salon holatlarini ham ko'ringlar. Cho'tki holatda salonlari ham yaxshi turibdi. Buni ham o'ziga yarasha ishqbozlari bor. To'g'ri, endi bular davri o'tdi, narx qimmat deysizlar mumkin, lekin buni ishqbozi bor-da, akalar. Xo'p, baza paskalarimiz, mana pollarni ham ko'rishingizlar mumkin. Cho'tki. Mana bunisini ham ko'ringlar mana. Bunisi ham mana tayyor midan gazlarigacha qo'yib qo'yilgan, pashti bir xil ekan. Yelida farq qilyapti xolos, o'rtoqlar mana. Orqalarini bitta ochib ko'rsatib qo'yay. Tandirovkalari bilan cho'tki turibdi ekan-a. Mana kolonkalarimiz. Gap yo'q. Jiguli mana eshigini yopilishiga chiqib o'zman, lekin. Mana qaranglar. Mana. Bu ham pasti bir xil uchrasi ham o'rtoqlar. Mana. Bu ham shu elektr motor gazlarigacha qo'yib qo'yilgan. Rasxoti yo'q, xullas qolasiz, menasiz mazza qilib o'rtoqlar. Xo'p. Aka, bularda ham pul shunaqami? Narxi. Narxi. Narxini 4000 aytdim. Ha, buni 4000. Kami bor-a? Bo'ldi, buni 4000 kami bor. Bunisichi 8000. Bunisi 5000. Nimaga qimmat aka bu? Ha, bu radnoy kraskasi. Ha, o'rtoqlar 2008 ning kraskasi radnoy holatda ekan. Xolagan ustasini olib kelib tekshirib olish kerak-da. Bitta orqa kirmasi, tashqisida bor xolos. Ha, orqa kirlovini tashqisida. O'ng tomon orqa kirlovi tashqisida yengil bor ekan xolos o'rtoqlar. Qiziqqanlar aloqaga chiqib olasizlar aka, demak, 1 emas, 3 telefon nomerini bitta qaytarib olaylik. 33 216 07 raqamlariga bemalol mana akaga aloqaga chiqib olasizlar. 07 ishqbozlarga mana shu videoni jo'natib qo'yishingizlar mumkin. Aka, salomat bo'ling. Xudo xolos telefon qilsa-da. Xo'p, do'stlar, ketdik endi. Mana bu tomonda ham bor ekan, yana 07larimiz. Bularni ham ko'raylik. Keyin yana 06, 03 Jigulilardan xullas bugungi videorolikimizda. Aka, sizlardanmi bunisi? Ko'rsak bo'laveradimi? Nechchi aka buni yili? 2008 110 ming yurgan, motorlar bo'lmagan. 2008 110 ming yurgan. Kraskasichi? Kraskasi xonatida bor, old tomonda, yengil. Ha, tashqi tomonda. Udar kaltagi yo'q, lekin. Xo'p, bo'ldi. O'rtoqlar xohlagan ustangizni olib kelib tekshirib olaverasiz deyishyapti. Mana motorlarni ko'rishlar mumkin. Injektor, motor. Ay, bir xil pashti bey. Stokalari mana to'rtta yumshoq balonlargacha qo'yib qo'yishgan. Mana salonlarni ham ko'ringlar. Salonlari ham cho'tki holatda. Mana salonlargacha qop bora kiydirib qo'yibdi. Tonirovkalar bo'lgan, shumka ham bor-a? Shumka bor. Gazi 100 talikmi? Yo 80 talikmi? 80 talik temir gazlarigacha bor o'rtoqlar mana. Ortidan. Mana bagaj holatlari ham radnoy holatda, mana tagini ko'ringlar. Yangidek turibdi. Buni qaranglar. Zapaska balonlari bor. Zapaska balon hamma yo'q bor. Xullas, mashinada 1 so'm rasxoti yo'q. Oladi, gazni qo'yib minsanglar bo'ldi ekan mana. Ha, Jiguli ishqbozlari o'zi buni bilishadi. Endi narxi nechi pul buni? 4700 dollar? Ha. Kami bor. Kelishlar. Xo'p, faqat naqdmi? Ha, naqd. Batareya yo'qmi ehtiyot? Yo'q, batareya yo'q. Batareya yo'q, faqat naqd puli bor. Do'stlar, aloqaga chiqsa qancha bo'ladi? To'r atrofda bitib qoladimi? Kelishamiz, 4700 deyildi. Bo'ldi, kelishlar. Xo'p, faqat naqd. Mabodo bir uchun pul bo'lsalar ham aloqaga chiqishaversinmi? Yetmay qolganiga bir 10-15 kun. Iloji bor-a? Telefon nomer 94-li. Nechi? Ha, 926 07 07 raqamlariga. Akalar faqat 07 07 nomerlar olishgan ekan mashinaga moslab. Gap yo'q. Do'stlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar mana. U ushbu odamlar kelishni boshladi. Endi biz bu tomonda 06 07 03 01 hammasidan ko'raveramiz o'rtoqlar mana. Namangan mashina bozorida o'rtoqlar mana Jiguli bozorlarini ham bitta ko'raylik. Oh, mana edapdan sakatskalar qo'yib tana qilib qo'ygani bor ekan mana. Ikkalari bormikan?
Akala sizlardanmi? Kimdan aka? Yo'qmi ekan egasi? Hozir eshigini ochaychi, kela. Kimdan aka? Oho, unga ancha qaralgan ekan lekin do'stlar. Qani egasini topganimizda yaxshi bo'lardi. Ha? Ya biz olmaganmiz-da. Kim ekan sizdanmi aka? Ko'rsak bo'laveradimi? Necha aka buningiz? 2007 o'rtoqlar 2007-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 2107 bizni qaranglar, tender qo'yishdi, lekin mashinamizni ancha mehr berib qarab qo'yishdi. Aka kraskasi qanaqa buni? Bitta kirilyapti. Bitta kirilyapti. Qolgan joyi top-toza. Xohlagan ustasiga tekshirib olaveradi. Ikki gap yo'q. O'rtoqlar mana salonni bitta ko'ringlar. Oldi tonirovkalargacha bor ekan. Mana obshipkani qaranglar. O'yinoklar ham knopka qilib qo'yishdi. Ehe, gap bo'lishi mumkin emas. O'rtoqlar mana barlarni qaranglar. Barlarimiz emamniqa. Soatimiz to'xtab qoldi. Soatimiz ham ishlayapti desam, mana salonlari pioner. Mana jana to'xta. Kolonkalargacha borishkilar aka. Uslitr kolonka hamma ham bor ekan. O'rtoqlar mana 80 talishkilar gaz, ha? 80 talik o'rtoqlar temir gazlarimiz. Mana shu polini ham ko'rsatib qo'yaki. Ha, shumka qilingan, ha, bo'ldi. Pollar polni shumka bo'lgan, eshiklar hamma yo'q. Tomgacha bo'lgan. Ehe, tarpedan. Xullas, mashinamiz o'rtoqlar polni shumka bo'lgan ekan, lekin mana qaranglar, injektor motori bu ham. Injektor motori o'rtoqlar, mana qiziqqanlar bormi? Mashinani qaranglar, turishini dana qilib qo'yibdi. Turishini. Gap yo'q. Aka, puli necha pul endi buni? 5000 dollar kametr beramiz. Faqat naqdmi? Faqat naqd. Misol uchun 3000 puli borlar. Bir oyga yetmay qolsa. Mashina olamiz, shuni. Ha, bo'ldi. Mashina olamiz deyapti o'rtoqlar. Xo'p, qancha bir 4-4.5 orasi bitib qoladimi aka? To'rayimda o'tib beraveramiz. 4.5 dan o'tsa berib yuboramiz-a. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Любой, любой документ. Любой. Генеральное оформление было ура, да? Было. Телефон номер, аки? 90. 741-86-00. 741-86-00. 00, рақамыға достар, мені бейім ала алақ, аки? Чықурасылар. Болды, аки? Ода қалыс телефон қылшады, аки? Біз арыз бейсін. Ойбегіс каналдан шықтым дегелі, аки? Чырой ақлада қып ерамыз, аки? Болды. Наргиз кімден? Сіледі мәс мұ? Xo'p, bo'ldi. Bu tomonda do'stlar. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir bir chekkadan ko'ramiz. Hoja aka sizning nomingiz bu? Ko'rsak bo'laveradimi? Nechinchi yil bu? 2011. Kraska qanaqa ekan? Kraska ikki yonida yuzaki yengil. Ha, lekin udar kaltak yo'q, ha? Yo'q, mutlaq. Xo'p, injektor motor. Injektor motor. Motor, korobka, muslari yo'qmi? 140 ga gap bilan bo'lsangiz chiqib oladi tezlik. Sheringiz bilan gaplashib, gaplashmasangiz. Shunaqa jim, motorobka, motor jim, yog' yanaydi. Gazlar o'rnagan. Gaz propan, bundan buyog'iga trendda bo'ladi propan. O'rtoqlar, qishda qiynalmaysizlar ekan. Tayyor, mana zimalatda balon, yangi. Ha, 4 ta yumshoq balonlar qo'yilgan. Yangi. Xo'p. Propan nechalik? Propan 65 kg. 65 kg. 32-gacha sirolgan. 2032 yilgacha qancha kilometr yuribdi? Bir yurib ko'rdinglar, kilometr. Kilometrini to'liq yurib ko'rmadik. Hali to'liq ko'proq benzinda yuraman. Benzinda. Ha. Benzinga ham yaxshi yuradi, propanga ham yaxshi yuradi. Yuradi bir 500 dan ziyodda. 500 dan ziyod yuraveradi. Xo'p, mana do'stlar, salonlarni ham bitta ko'ringlar, mana oshnamizni. Shumka bo'lganmi? Shumka bo'lgan. Polni, ha? Polni shumkalarigacha qilib qo'yilgan o'rtoqlar, mana sidenalarimiz ham ko'rib tursizlar. Lelolin ko'rik. Mana salonimizni qaranglar. Oh, Jiguli'ni bilsanglar, qanaqadir Jiguli'da bir ajoyib hidi bo'ladi. Mana motorlarni ham ochib bitta ko'rsatib qo'yaman. Xo'p, propan o'rtoqlar mana. Akkumulyatorlarni ham yangi qo'yish shikladi ishimizdan. Mana ko'rishlar mumkin. Motorda rasxot yo'q, ha? Motorda mutlaq rasxot yo'q. Xullas, mashinani bir so'm rasxoti yo'q, oladi, maza qilib minadi aka. Nech pul? 4650 aytayapmiz. 4650 dollar kami bor. Bor. Xo'p. 50 gini atayin hali ko'p so'rab yormasin deb farosatga ishora qilib qo'yganmiz. Hozirroq endi kami, chunki mashinamizda ajoyib
Agar haliga mutoyiba qilib aytayapman, yurmasdan turib 4650, mingandan keyin 5000 deyman narxini. Nimaga? Minib ko'rgandan keyin, ha? Ishonchlida, yaxshi, yumshoqgina. Endi buni nima deydi? Narxini bittaklar tushunmaganlar, narx qimmat ekan deyish mumkin-da, buni o'zining ish qovozi bor-da, buni minib ko'rib, hali qilmaguncha bilmaydi-da. Shuning uchun o'rtoqlar mana Jiguli ish qovozlariga bo'lsa bemalol jo'natib qo'yishlar mumkin. To'r atrofida qoladi narx puli bor-ku. Naqqa to'rga bitmaydi. To'r yarim bilan to'r orasida ekanda. Ha, endi shunaqa qilsa bo'ladi albatta. Shunaqa hujjatda muammo, kamchiliklar bo'lmaydi. Qanday hujjat bo'ladi? Har qanday hujjat, generalni ham, apartamentni ham. Nima bo'lsa, qilib beriladi. Onlayn ham beramiz, o'zimiz ishonchli odammiz, qilib beraveramiz. Ha, bo'ldi. Hamma turi bo'ladi. Misol uchun, generallarga. Yo'q, bizda buni sotishdan maqsad shu zarurat bor, pulga, naqd pulga. Ha, bo'ldi, tushunadi. Faqat o'rtoqlar naqd pul borlar aloqaga chiqarkansizlar. Albatta. Telefon nomer 94lik 001 40 63 raqamiga mana bemalol iloji boricha o'rtoqlar kunduzi telefon qilinglar. Kechasi 12:01 da ham telefon qilib bezor qilyaptilar ekan. Shuning uchun iloji boricha chetdan ko'rayotganlar bo'lsa ham shu kunduzi telefon qilishga harakat qilinglar. Iloji boricha iltimos sizlardan. Ocha aka, rahmat, salomat bo'ling. Do'xolikka telefon qilishadi. Xo'p. Bo'lsa ketdik mana navbatdagi Jiguli'larimizga o'tib boraveramiz. Mana buni ham qaranglar, diskani ham jinnisidan qo'yib qo'yishibdi-ku, ha. Xo'p, akalar sizlardami? Ko'rsak bo'laveradimi? Necha yil buni? 90-yil. O'rtoqlar mana Jiguli'ni qaranglar, 90-yilda ishlab chiqarilgan motor qanaqa bo'ldi endi buni? 11 motor, ha? Rasvodlar yo'qmi? Korobka motor qanaqa, yaxshimi? Xo'p, benzin gazi ham bor ekan-a. Xo'p, diski necha bo'ldi endi bu? 17mi? Er 17 ekan. 17 razmerda diskani qaranglar, yarashganini buni. Bakoylar ham qayriladimi deyman? O'chirganda pulti bormi? Pulti qulplaganda o'zi knopka qilib qo'ygan bo'lsa. Ha, knopka. Ehe, endi bu o'rtoqlar, bu Jiguli'ni bitta ko'rmasanglar bo'lmaydi. Buni apshib keladi, qaranglar. Oynanglar ham knopka ekan, ha? Motorchik buzilib qoldi. Ha, motorchikini qo'ysa ishlaydi. Xo'p, bo'ldi do'stlar. Rulni qaranglar. Mercedes rul o'rtoqlar. Xo'p, mana monitorlar bor o'rtoqlar. Reflektorlarni ham mana ko'rib turibsizlar, chotki holatda qo'shgan. E, mana sidinalarimiz, kolonkalarimiz, tomlari, patologlarigacha qaranglar. Gap yo'q, tender qo'shdi lekin polni shumka. Ha? Polni shumka o'rtoqlar, mana qiziqqanlar, zadniy kameralarimizgacha bor, ha? Ehe. Gaz 80 talimi? 87 80 sali shiklar adashmasa, mana o'rtoqlar pollarni ham ko'ringlar, hali zang yaqinlashmabdi-ku, ha? Ha, yaxshi do'stlar. Gap yo'q. Chirgan joydan o'zi. Puli necha pul endi buni? 3700 kami bor. Kami bor. Bozor qilishdimi bunga? Yo, hali bo'lmadi. Hali bo'lmadi. Endi boshlandi. Ha, o'kash. Mana o'rtaga aytib qo'yaman. Ha, mana eshik bilan o'kiriladi, bilinib turibdi. Ha, ichiga o'tmagan. Qolgan joyi radnoy. Qolgan joyi radnoy. Bemalol tekshirib olish yuradi. Top qancha atrof deydi endi bu? Faqat naqdmi? Ha, naqd. 3.5 lar beraveramiz. Shunaqalarga. 3.5 atrofida. 3 bilan 3.5 orasida bitib qolmaydimi? Naqd puli borga. Naqd puli borga 3 bilan 3.5 o'rtasida ham kelishsa bo'ladi. O'rtoqlar 3-3.5 orasida kelishtirib beramiz. Hujjatlarda muammo, kamchilik yo'q. Yo'q. Hammasi o'zimizda. Misol uchun 2.5 puli borlar bo'lsa. Endi bunisini kelishaveramiz. Kelishsa bo'ladi. Mana telefon qilishaversin 2000 puli borlar. Ha, telefon qilishaysiz. Bo'ldi. Telefon nomer bering. 699lik 604 raqamiga do'stlar, mana bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. Xo'p, o'rtoqlar, mana bu tomonda Jiguli'larimizni qaranglar. Har xil 06 01, ketaveradi o'rtoqlar. Mana qiziqqanlarga mana bitta obunachimiz bor ekan, shu Jiguli'larni qo'yib bering deyishdi, mana ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, necha bo'ldi endi buningla? 84-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar. 01, ha? Kraskalari qanaqa endi buni? Radnoymi deyman kaputlaridan? Ha? Polni radnoymi? Udar kaltagi yo'q. Petni rektovkalar ham yo'qmi? Ha, 10% pastlariga, pastlariga bo'lgan shikla. Petnolar. Petnolar. Xo'p, motor ham
11 mi? Qani, ko'raylik-chi. Rasxodlar yo'qmi? Yo'q. O'rtalar mana motorlarni ham ko'rishlar mumkin. Motor, korobka, mus. Yaxshimi aka? Subwoofer anaqalarami? Subwoofer kolonkalarigacha bor. Xo'p, gazlar o'rnatdi. Xo'p, bo'ldi. Ha, ach muzikasini pasaytirib turaylik. Bo'ldi. O'rtalar mana ortidan ko'rinishi 80 talik shikla gazi ham. Temir ha? 80 talik o'rtalar mana temir gazlarimiz bor. Zapaskamizni damlab olsak bo'ldi ekan. Xo'p, mana pollarni ham ko'rishingiz mumkin. Pol holatlari. Xo'p, yengil menga shpaklovka tegan shikla. Ha, yengil. Bakimiz ham butunmi? Butun, butun. Benzin ham yuradimi? Yuradi. Benzin ham yuradi. Bo'lsa mana salonlarni ham ko'rishingiz mumkin. Xo'p, ko'ja sidinamiz o'rtalar mana salonlarni ko'rishingiz mumkin. Xo'p, orqada Kenworth Uslitter. Kenworth kolonkalarimiz, ha? Hamma yoq bor ekan o'rtalar. Bemalol. Kalprovni kechamiz. Zeriktirmay ketadi o'rtalar. Mana qiziqqanlar. Nech pul deyapsiz aka buni? 2800 ozmi deb o'tib beramiz. 2800 dollar kometr beriladi. Faqat naqdmi? 2000 puli bor kelishamiz. 2000 puli borga kelishamiz. Xo'p. 2 2.5 orasi bitib qoladimi? Bitib qoladi. Bitadi. 2000 bo'lmaydimi? Yo'q, 2000 bo'lmaydi. Naqd bitadi senga. Yo'q, aytdim afona ketishdi, qadarman. Ha, 2000 ga bermadingiz. Bermadim. Mo'jelga yaqin-a demak. Qo'shkanga berib yuboramiz. Berib yuboramiz. Bo'ldi, o'rtalar 2000 ga qo'shkanga berib yuboramiz. 2000 naqd bo'libdi, berishmayapti. Mashinani ko'rasizlar, minib ko'rib, mana bu ko'chaga olib chiqib. Yo'qsa, o'rtalar mana baraka qilib olishingiz mumkin. Xohlagan ustasini olib tekshirib olaveradi. Motor ham ishlab qoladi. Mashinani qaranglar mana. Motor holati mana ishlashini ko'ringlar. Soat va gap yo'q. Motor haqiqatan zo'r ishlayapti. Gap yo'q. Telefon nomeri endi bunga. 94. 924. 23 raqamiga do'stlar mana bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Oybek kanalidan ko'rib chiqdim desangiz, chiroyli narxlarda qilib beriladi aka. Ha, o'tib beraman. Bo'ldi. Xudo xolasa telefon qilishadi aka. Inshaalloh. Navbatdagi 01larimizni ko'rsatib o'tamiz. 1984-yilda ishlab chiqarilgan. Endi kraskalari bor shikla aka. Absolyut bo'lgan, lekin udor kaltaklari yo'qmi? Ular kaltaklari yo'q deyshyapti do'stlar mana qiziqqanlarga ko'ringlar ko'm-ko'k jiguli. Xo'p, mana motorlarni ham bitta ko'ramiz. Motor necha motor aka? 01 mi? Xo'p, rasxodlar yo'q va? Xo'p, motor yangi bo'ldi. Korobka muslarimiz ham yaxshimi? Akkumulyatorimiz bitkichdan chiqadimi? Chiqadi. O'rtalar mana balonlarni ko'ringlar. Balon holatlari, mana salonlarni ham qisqacha ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana do'stlar, salon holatlari. Mana. Xo'p. Yaxshi, gazi bor-a? Temir. 80 talikmi? 80 talik o'rtalar temir gazlarimiz ham bor. Xo'p. Benzinga ham yuryapti. Pol o'rtalar ko'rib turganlaringdek shunga bo'lgan ekan. Hadoylari ham yaxshimi? Xo'p, nech pul deyapsiz endi buni? 2000 kelishamiz. 2000 dollar kelishtirib beramiz. Xo'p, faqat naqd. Qancha? 1.5 ga bo'ladimi? 1.5 atrofi bo'laveradi. Naqd. 1.5 ga bo'lsa. Beraverasizmi? Kelishami? Bitta mayinaqa bo'lsa, beraveraman desang, beraverasiz. Ha, bo'ldi ana. O'rtalar mana 1.5000 dollar naqd sanaganga bo'lsa, mana Oybek kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga mana siz obunachilaringizga beraveraman deyapti. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. General informatsiya bo'laveradi. Telefon nomerini bering. 97lik 822 50 raqamiga do'stlar mana bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Kelasizlar, minib ko'rib, yoqsa mana tepasida turib baraka qilib olishingiz mumkin. Bu akalar Jiguli shkozlariga mana navbatdagi Jigulilarimiz ko'rsatib o'tishda davom etamiz. O'rtoqlar 01. Xo'p, 79-yilda ishlab chiqarilgan. Endi kraska absolyut bo'lgan, ha, lekin unda udor kaltaklari yo'q, ha. Xo'p, motor 213 motor qo'yib qo'yishgan ekan o'rtoqlar. Mana qiziqqanlarga hozir mashinamizni bir bo'kirtirib ham ko'ramiz, ha. Xo'p, motorni oching, birinchi motorni holatini bir ko'rib olaylik. Bu qanaqa motor ekan deb odamlar qiziqib turishgan. O'rtoqlar, mana qaranglar.
Oho. Rasxodlar yo'qmi aka? Yo'q, rasxodi yo'q. Rasxodi yo'q, ha? To'g'rimiz ham boshqa vakilnik ekan-a? Vakilnik to'g'rimizga qilib qo'yib o'rtoqlar mana qiziqarlar. Karibka mo'sarlari ham yaxshimi? Yo'q. Xo'p, bitta mana salonlarni ham ko'ringlar, salon holatlarini. Polni shumka, oynaklar knopkami? Ehe, mana qaranglar, o'rtoqlar, oynaklar knopka. Xo'p, sidina ham Lacetti ekan-a? Lacetti sidinalargacha qo'yib qo'yishgan bo'lsa, mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mana mashinamiz benzinda. Benzinda gazga ruxsati bor. To'tta yumshoq balonlar qo'yib qo'yishgan o'rtoqlar. Qiziqqanlar bo'lsa, bitta yurgizingchi aka, bitta ovozini eshitaylik buni. Bay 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 bay. Bu aka bu nechida 100 ga chiqadi bu turishida? 2-chi skorda 100 ga chiqadi. 2-chi skorda 100 ga chiqadi. O'rtoqlar bu mashinani bu turishiga ishonmanglar, lekin olib qochadigan mashina ekan o'rtoqlar. Mana turishini qaranglar. Gap yo'q, motorni zo'ridan qo'yib qo'yibdi. Xo'p, chiroqlarimiz ham o'rtoqlar LED-lardan qo'yib qo'yibdi. Aka, endi puli nechi pul buni? 2200 aka. 2200 dollar kamaytirib beramiz. Bozor qilishmadim hali? Qilishyapti, 1700. 1700 ga bermadingiz. Qo'shganga beramiz. Hujjatga yaqin a? Yaqin. O'rtoqlar 1700 baho bo'libdi, berishmayapti. Qo'shganga bo'lsa mana qiziqqanlarga mana beraveraman deyapti. Jiguli shxozlariga jo'natib qo'yinglar, mana tezlikda yaxshi ko'radigan akalarimiz bo'lsa mana olib chiqib, bemalol haydab, minib ko'rib, ha, yoqsa keyin mana tepasida turib baraka qilib olishlar mumkin. Hujjatlardan muammo kamchilik yo'q a? Telefon raqami aka 94lik 473 55 51 raqamiga do'stlar mana bemalol murojaat qilishlar mumkin. Oybek us kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga chiroyli narxlarda qilib beramiz aka. Bo'ldi. O'rtoqlar mana bu tomondan 06 ishqbozlariga 1983-yilda ishlab chiqarilgan mana 06larimizdan ham ko'rsatib o'tamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, xo'p, kraskasi endi bor-a? Tashqisida, lekin udar kaltagi yo'q. Polni shunka bo'lgan. Polni shunka. Motor qanaqa? Motor 11. 11 motor a? O'rtoqlar, mana motor holatlarini ham ko'rsatib turing. 11 motor. Rasxodlar yo'q a? Yo'q. Karobka mo'sari ham yaxshimi? Mo'stozgina bor. Xo'p, bo'ldi. Mo'stozmas, ovoz bor ekan o'rtoqlar. Xo'p, mana salonlarini ko'rsatishlar mumkin. Polni shunka deyapti. Lacetti rullar qo'yib qo'yishdi. Ko'ringlar ham zo'ridan. Qo'yib qo'yishgan o'rtoqlar. Mana kolonkalarimiz, magnetofon, hamma yoq bor. Xo'p, gazni nechtalik? Gaz ishlari aya. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, 80 talik. Mana o'rtoqlar, 80 talik temir gazlarimiz, pollari polni shunka bo'lgan ekan, ha? Xo'p, benzin gazga yuryapti. Ha, benzin gazga yuryapti. Hadoylar ham yaxshimi? Ha, o'zlaring hadoychi ustasizlar. Demak, hadoydan Euro diskalargacha. Xo'p. Oho, pulti qanday uniki bu? Pulti qanaqa? Impala pultlargacha qo'yib qo'yishdi. Gap yo'q. Mana. Xo'p, nechi pul endi bu? 1900 dollar kamaytirib beramiz. Ha. Faqat naqdmi? Ha, faqat naqd. 2 choy variant bo'lsa, boshlasak. Yetmay qolsa, 1000 dollar pul bolalar ham anaqa chiqishib olsa, men 2 choyda qilib beraman deganlar. Xo'p, bo'ldi. Naqqa qancha? Naqd ko'zi 1400 deb tushib beraman. 1.5 ga bo'lmaydimi? Bitta desanashga. Telefon qilishi, sun qilishi. O'ylab ko'ramiz, ha. Tepasida turib baraka qilib olasizlar o'rtoqlar, mana. Endi u yog'ini ko'rasizlar, minib, ko'rib, tekshirib, yoqsa, do'stlar, mana. Tepasida turib endi qolgan kamchilasini baraka qilib olaverasizlar. Hujjatda muammo yo'q, ha. Hech qanday muammo. Generalni ham, formulani ham bo'laveradimi? Bo'laveradi. Bo'ldi. Telefon raqam 93lik. 755 45 22. Shu nomerlarga do'stlar bemalol aloqa chiqib olsa, ko'rib turganlaringdek LED chiroqlargacha qo'yib qo'yishgan ekan mana. Ko'ringlar. Xo'p, mana tagidan bitta ko'rsatdim. Hadoy chiptalarimiz mana, hadoylarni cho'chib qo'yishdi mana.
gap yo'q. Ma'qul kelsa do'stlar, mana aloqaga chiqinglar, nur otish ko'zlari bo'lsin. O'rtoqlar, mana Namangan mashina bozorida navbatdagi mana 06larimizdan ko'rsatib o'tamiz o'rtoqlar. Ko'm-ko'k Jiguli deganlarga mana tayyor minishga. 1 so'm rasxati yo'q aka. Xo'p, endi kraskasi bo'lgan, absujit bo'lganmi? Bitta statut qilingan, kaltagi yo'q. Ular kaltagi yo'q. Bemalol tekshirib olishaveradi. Dizaynga qo'ygan. Bo'ldi. Motorlar qanaqa aka? 03 motor aka. 03 motor bosib qo'yilgan. Xo'p, o'rtoqlar 03 motor qo'yib qo'yilgan ekan. Mana qo'yib beriladimi aka bu? Etendi yomg'irli kunlarda kelib qolinsa, ha. Yomg'irli kunlarda hali qiynalmaymizmi deymada? Xo'p, 03 motor, rasxatlar yo'qmi? Yo'q. Korobka, mos. Hammasi jim. Mos ovozi yo'q-a? Yo'q. Xo'p, bo'ldi. To'tta bola, o'rtoqlar mana ko'rib turibsizlar. Holati, pakoylarimizni ham ko'rib turibsizlar mana. Pakoylarni o'ynagan 07 oynaklardan qo'yib shunka bo'lgan shikla, ishlarimiz ham og'irgina. Shunkalar bo'lgan, Pioneer kolonkalarimiz. Mana ko'rishlar mumkin. Xo'p, tonirovka bo'pti. Gazimiz nechtalik? Gazim 65 talik. 65 talik, ana 65 talik o'rtoqlar temir. Mana qovlari bo'lgan, yo'llarigacha bo'lgan ekan mana. Xo'p, benzin bakimiz ham turibdimi? Benzin yuradi. Benzin gazga yuryapti, ha? Hamma tomonga. Xo'p, o'rtoqlar benzin gazga yuryapti ekan mashinamiz. Xullas, mashinada ayb kamchilik yo'q. Minishga tayyor. Gazini qo'yib minib yursa bo'ldi, aka. Puli nechi pul? 2300 dan o'tib beramiz. 2300 kilometr beramiz. O'tib beramiz. Faqat naqdmi? Naqdga. 1500 puli borlar, aloqa chiqishi o'rtinmi? Nima qilsangiz, kelishamiz-da. Kelsa bo'ladimi? Yetmay qolganiga bir oy yo 10-15 kun degandek. Ha, bo'ldi naqasi. Kelsa bo'ladi-a? Bo'ldi. Telefon raqami aka? 88-lik. 620. 0221. Hujjatda muammo kamchilik yo'q. Yo'q, hamma tomonga. Generalni ham formulani ham bo'laveradimi? Bo'laveradi. Do'sa ma'qul kelsa mana aloqaga chiqinglar. Mashinangizni endi xohlagan ustangizni olib kelib, minib ko'rib, tekshirib, endi qolgan kamchilasini endi tepasida turib, mana baraka qilib olaverasizlar. Menimcha o'sha 1.5 bilan 2 orasida kelishtirib berishsa kerak. Qiziqqanlar bo'lsa, mana bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Egalar 03 ishqibozlari bormi? Sizlar uchun o'rtoqlar Namangan mashina bozorida mana 03 ta danaklaridan ko'rsatib o'tamiz o'rtoqlar. Ko'ringlarchi. Mashinamiz yili nechida aka? 75-yil ishlab chiqarilgan kraskalari 20% bor xolos deyishyapti. Do'stlar, mana Jigulimizni qaranglar, turishini cho'tki holatda. Va udar kaltaklari yo'q aka. Udar kaltagi yo'q, bemalol tekshirib olishaveradi. Motor qanaqa aka endi buni? Motorlari zo'r, zad bo'lmas qaropka. 03 motor, ha? Muslarda ovoz yo'q, ha? Xo'p, akkumulyatorlarimiz ham bu yil qishdan xotirjam chiqib o'radimi? Ha, yangi akkumulyator. Bo'ldi, do'stlar, shunka bo'lganmi? Shunkasi yo'q-a, o'rtoqlar mana salonlarni ham ko'rishinglar mumkin. Salon holatlari radni holatda turibdi ekan mana. Ko'ringlar mashinamizni. Xo'p, gaz o'rnaganmi? Yo'q, benzin. Benzinda, ha, hali gaz ham 83 ming yurganmi? Ehe, o'rtoqlar bu saqlangan ekan. Yurgani ham 83 ming yo'l yurgan. Mana qaranglar, zapaskalarimiz. Mana polani qaranglar, gap bo'lishi mumkin emas. Pollari ham cho'tki holatda turibdi. Benzinda ekan mashinamiz. Xullas, qiziqqanlar bo'lsa, narxini ichib bilinglar aka buni. Narxini 2800 tushib beramiz. $2800 kelishtirib beriladi. Faqat naqdmi? Naqdga. Xo'p, qancha bir? Ikki atrofda yutib qoladimi aka? Narx puli borga? 2100 qilishdi. Bermadingiz. Demak, 2 bilan 2.5 orasida yutib qolar ekan-a? O'rtoqlar 2 bilan 2.5 orasida kelishtirib beraman deyapti. Endi u yog'ini kelasizlar ustangiz bilan minib ko'rib, ha, yoqsa mana tepasida turib baraka qilib bo'laversa, haligi hujjatda muammo yo'q. Generalni ham oformitam bo'lar edi. Bo'laveradi. Generalni oformilini ham bo'laveradi. Qiziqqanlarga telefon nomeri aka? 91-lik 366 27-72. 27-72 raqamiga do'stlar, mana bemalol aloqaga chiqolsa, qolgan kamchilasini endi kelib, ha, tashqariga olib chiqib, minib, bosib, yaxshilab tekshirib olishlaring mumkin. Aka, pul sanashayapti. Bo'ldi, aka, xudo xolos sizni qilishadi, bozorni bersin, salomat bo'ling. 07 ishqibozlari bormi o'rtoqlar? Mana 2008-yilda ishlab chiqarilgan mana 07larimizdan ko'rsatib o'tamiz mana ishqibozlari bo'lsa. Aka, kraskasi qanaqa? Ha, absujit bo'lgan, lekin udar kaltaklari yo'q, ha. Udar kaltagi yo'q, endi ustasi bilan kelib bemalol tekshirib olishaveradi, aka. Motorlarning ichida Range Rover'larni ko'rsatib olsangiz, u tushunishadi. Motorni qaranglar, o'rtoqlar. Xo'p, motorda rasxatlar yo'qmi? Yo'q. Motorda rasxatlar yo'q, ha.
Mana, o'tog'lar deyim, ular ko'rib olishinglar mumkin. Gazlar o'rnagan ekan. Korobka mo'sla qanaqa ekan? Yaxshi o'r korobka zo'r. Shumka bo'lgan? Shumka, shumkalar bo'lgan. Polni shumka bo'lgan, ha? Mana o'tog'lar qiziqqanlarga ko'ringlar-chi, 07 ishqbozlar. 07lar ham bir boshqachada. Buni ishqbozlar o'zi biladi o'rtoqlar. Qiziqqanlar. Endi to'g'ri, davr o'tdi, bu bo'di ishlang mumkin, lekin ishqbozlar boshqa ishlar polni shumka bo'lgan, tonirovkalari bo'lgan. Xo'p, Pioneer kolonkalarimiz bor, ha, zadni kameralarimizgacha bor ekan o'rtoqlar, mana ko'ringlar. 80 talik temir gazimiz. Mana polini ham ko'ringlar. Radnoy holatda turibdi polimiz mana. Gap yo'q, mana yollar ham shunga bo'lgan. Xo'p, bo'ldi. Mashinada bir so'm rasxoti yo'q ekan, demak, oladi, minadi, aka. Hadoylari ham yaxshimi? Nechi pul deyapsiz aka buni? Yo'lda 300 ham yo'q. Kami bor. Kami bo'lmaydi. 3 tonchi hamsa? Ha, tushundim. 2,5 bilan 3 orasida bitadi. Shunaqa. O'rtoqlar 2,5 bilan 3 orasida kelishtirib beraman. Faqat naqqa sotaman deyapti. Variant ham yo'q, barter ham yo'q. Endi yetmay qolsa bir 15 kunga. Ha, kelishsa kelishsa bo'laveradi. Hujjatlardan muammo yo'q. Generalni ham formalini hammasi bo'laveradi. Bo'laveradi. Online davrnisam qilib beraman. Online davrnisam qilib beraman deyapti. Do'sta mana ko'ringlar, qiziqqanlar telefon raqam 97 655 1001 raqamiga do'sta mana bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. O'rtoqlar, mana bu tomonda navbatdagi shuguliklarimizni ko'rsatib o'tamiz. 2000 necha dedingiz aka yilini? 2000. 2000, ha, 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari endi kapot krilo, qolgan joyi radnoy maki. Kaput kriloda bor deb, qolgan joylar radnoy holatda ekan. Mana qiziqqanlar bo'lsa ko'ringlarchi. Xo'sh, motor qanaqa aka? Rasxodlar yo'qmi? 03 motor rasxod yo'q. Korobka, muz. Yaxshi aka? Akkumulyator yangi qo'yibsizlar? Ha. Xo'p. Mana oldidan yengil bo'lgan shiklar mayda. Ozmiz, mana shu yerda jitcha bo'lgan. Lekin bu tomongacha jarlik bo'lib ketmagan deyapti. Mana. Xo'p. Salonlarni ham ko'ringlar, qiziqqanlar bo'lsa. Eshiklar polni shumka bo'lgan ekan, o'rtoqlar, mana eshik og'irgina bilinib turibdi. Mana. Salon holatlari, tepada bagajimiz ham ko'rib turasizlar. Bagajimiz ham bor ekan. Gazi bormi aka? Gazi bor, mana shu. Nechtali? 65 talik o'rtoqlar, mana temir gazimiz ham bor. Xo'p. Aspagasini olsak bo'ladimi? O'rtoqlar, mana ishqbozlari bo'lsa mana ko'rishinglar mumkin. Hop, ana o'rtoqlar. Orqa pagacha mana bepoyon ekan, bemalol ekan do'stlar mana. Taglari yaxshi, pollari, ha? Pollari yaxshi o'rtoqlar mana. Orqaga ham bemalol ancha yukka olaman deganlarga zo'r ekan. Taka sizdan ham shunday olib tursak ashincha yuk, ashincha yuk sig'ib ketar ekan o'rtoqlar, mana damas. Gap yo'q, zo'r. Xo'p, benzin gazga yuryapti. Benzin ham yuradi gazga. Benzin gazga yuryapti o'rtoqlar. Xo'p, aka necha kun endi buni puli? 3000. Kam bor. O'rtoqlar, 3000 kelishtirib beramiz deyapti. Faqat naqdmi aka? Naqd. Xo'p, qancha atrofda yutadi? Bir 2-2,5 atrofida yutib qoladimi? 2,5 atrofida kelishtirib beringlar. Hujjatlardan muammo, kamchilik yo'q. Generalni ham formalini bo'laveradimi? Generalni bo'ladi, formalini ham bo'ladi. Bo'laveradi o'rtoqlar. Hujjatdan muammo, kamchilik yo'q. O'zlarining obdi ekan o'rtoqlar, mana mashinani ko'ringlar. Kelasizlar, ko'rasizlar. Yo'qsa mana tepasida turib baraka qilib olishinglar mumkin. Shu 2,5 atrofida kelishtirib beramiz deyapti. Xo'p, faqat naqdga, aka. Masalan, 2000 puli bo'lsa ham telefon qilaversam aka, 15 kunda bir yetmay qolgandi desa bo'laveradi, kelsa bo'ladi. Telefon raqami aka? 91 350 00 11 raqamiga do'stlar mana bemalol murojaat qilishingiz mumkin.